online KG kanalının abonacıları hem de okuyucular. Mana bugünkü dersimizde informatik fanından ötkengi derslerimizin devamı olmuş. Asosiy, yani kompyuterning asosiy kısımlardan biri bu monitor hakkında gapirishamiz. Monitor, yani özümüzü tilda ekran ham deb qo'yamiz. Monitor. Bu monitor kompyuterning eng asosiy kısımlardan biri. Yani 3ta deganimizda monitor, klaviatura va sistemalar bloku. Agar bizda monitor yo'q bo'ladigan bo'lsa, kompyuterning ya'ni xotira qismida bo'layotgan ish jarayonini bir ko'rsatadigan qurilma yo'q. Ya'ni biz hech narsa qila olmaymiz. Agar demak bu monitorimiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, biz hech narsa qila olmaymiz va kompyuterimiz kompyuter deb hisoblanmaydi. Shuning uchun bizga albatta monitor kerak bo'ladi. Bugun sizlarga monitor haqida ozgina bir tushuncha berishga harakat qilaman. Xo'p, monitorning asosiy vazifasi nima? Monitorning asosiy vazifasi bu kompyuterga, ya'ni kompyuterdagi matnli va grafik ma'lumotlarni tasvirlovchi elektron nurli qurilma. Qaytarib aytaman. Matnli va grafik ma'lumotlarni tasvirlovchi elektron nurli qurilma. Xo'p. Endi bu so'zni kengaytirib sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Matnli va grafik ma'lumot. Avvalo sizlarga ma'lumot haqida aytib qo'yaman. Ma'lumotni avvalgi darslarimizda aytganimizdek, kompyuterga nimaki joylashtirsangiz yoki nimaki ko'rsangiz, o'yin bo'ladimi, kino bo'ladimi, programma bo'ladimi, yoki suratmi, musiqami, chizish, yozish, hamma narsa bu kompyuter uchun bir ma'lumot hisoblanadi. Demak, avvalgi nimamizni aytamiz? Matnli va grafik ma'lumot. Matn. Matn deganda nima tushunamiz? Matn bu biz yozayotgan harflardan va raqamlardan, simvollardan iborat bo'lgan narsalar hammasi matn hisoblanadi. Demak, kompyuterda Word dasturida yozishimiz mumkin. Har joyda har xil yozuvlar keladi. Shularni biz hammasini biz matn deb ataymiz. Demak, matnlarni ko'rsatib berish uchun xizmat qiladigan va grafik ma'lumot. Grafik ma'lumot nima? Bu bizning ko'zimizga ko'rinib turgan surat, musiqa, kino, programma, soat ko'rinishi, qimirlayotgan yoki GIF format, har xil formatlardan iborat bo'lgan rang-barang narsalar hammasi bu grafik ma'lumot deb hisoblaymiz. Demak, bizning buning asosiy vazifasi kompyuterning, ya'ni xotira qismida bo'layotgan ish jarayonini bizning ko'zimizga ko'rsatish uchun xizmat qiladigan bir qurilma. Xo'p, monitor har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin, oq bo'lishi mumkin, qora yoki bir yana qandaydir kulrang holatlari bo'lishi mumkin. Hozirgi zamonaviy kompyuterimiz mana bunday LCD monitor, ya'ni yupqa holatda hamma joyda hozir shu ommaviy ishlatib kelayotgan monitordan biri. Avvalgi monitorlarimizni bilsangiz, 50-60 yillarda bir boshqacha monitor bo'lardi. 70 yillarda bir boshqacha, 80-90 yillarda bir boshqacha va 90-2000 yillar bir boshqacha edi. Mana 5 yil, 10 yil yoki 15 yildirki monitorlarimiz hammasi LCD holatiga o'tdi. Ya'ni yupqagina, qulay, stolga qo'yish uchun ham, ko'rish uchun ham, burchaklarini, tasvirlarni tiniq ko'rsatishlik uchun yaxshi xizmat qilayotgan bir monitorlardan hisoblanadi. Xo'p, monitorimizda asosan yana nimalar bor? Monitorimizda har xil monitorlarda har xil joylarda joylashgan bo'ladi. Kompyuterlarni yoqib o'chirish knopkasi, misol uchun mana bu kompyuterimizda mana bu o'rtada joylashgan. O'chirib qo'yishingiz mumkin yoki buni yana yoqishingiz mumkin. Mana bunday holatda tasvirlarni o'ng tarafga, chap tarafga, yuqori pastga jildirishlik uchun har xil sozlash bor. Hozirgi yana yangi chiqayotgan monitorlarimizni ko'rsangiz, buni yonboshiga USB, ya'ni xotira qismini ulash portlar ochilib qolyapti. Yoki bo'lsa shuni o'ziga mana bunday kolonkalarning xizmatini bajaruvchi kolonkalarni o'ziga joylashtirib qo'yadi. Bu ham bo'lsa yangi texnologiyalarni rivojlanishdan darak beradi. Bizga yana ham bir qulaylik. Va men sizlarga yana bir qo'shimcha ma'lumotni aytmoqchiman. Aslida buni ko'pchilik biladi, shunday bo'lsa ham aytib qo'yishni ma'qul ko'rdim. Ko'rib turgan ushbu kompyuterlar avvallari EHM deb atalardi. EHM so'zi ma'nosi elektron hisoblash mashinasi demakdir. Hozirda bu so'z deyarli qo'llanilmay qolgan,
Hozir esa barcha insonlar buni kompyuter deb atashadi. Sizlarning kompyuter haqida bilimingizni biroz bo'lsa ham boyitgan bo'lsam xursandman. Kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'ling. Rolik yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va do'stlaringizga ham ulashing.